Assalomu alaykum. Mana bugun biz ipini oldirgan keldik. Ipini oldirdik hozir. Juda ham mamnun qoldim bularga. Qo'rquvdik yo, yaxshi yangiligini olib qo'ydilar. Doktor Yoqubovga operatsiya qildirgandim. Mana operatsiyadan keyin so'nggi natija. Xursandmiz, qo'llar dard ko'rmasin. Sizlar ham kelinglar, rahmat. Sağ bo'lsin, rahmat kattakon. Sizlar ham kelinglar, sizlarni taklif qilamiz. Juda ham ishlari chiroyli. Biz xursandmiz qilgan ishlardan.